Assalomu alaykum do'stlar. Siz English Club us kanaldasiz. Siz bilan har doimgidek Shohrux AK. Mana bugun 2022 yangi yilni birinchi kuniga ham qadam tashladik. Avvalambor barchangizni ushbu yangi yil bilan tabriklayman. Nimaki ezgu niyatlaringiz va rejalaringiz mana shu yangi yil uchun bo'lsa, barchasiga oshiq bilan erishishingizni tilab qolaman. Xo'p, qani bo'lmasam bugungi darsligimizni boshladik. O'tgan darslikda esingizda bo'lsa, get fe'lini 10 ta ma'nosini o'rgangan edik, ya'ni ko'p ishlatiladigan 10 ta ma'nolarini. Bugungi darsligimizda xuddi mana shu get fe'li kabi take fe'lini 10 ta ko'p ishlatiladigan ma'nolarini o'rganamiz. Xo'p, bu darslikda o'tilgan barcha materiallarni Telegram kanalda ham topishingiz mumkin. Undan tashqari ko'plab foydali ingliz tilini oshirish uchun materiallarni ham mana shu Telegram kanalda olishingiz mumkin. Kanalga silkani opisaniyada va kommentariyada yozib qoldiraman. Xo'p, endi darsni boshladik. Xo'p, birinchisi, take fe'lini siz qachonki dori ichish yoki qabul qilish haqida gapirganingizda mana shu take'ni ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni, misol uchun The doctor will ask if you're taking any medicine. The doctor will ask if you're taking any medicine. Ya'ni bu yerda aytyapti, sen birorta dori qabul qilyapsanmi yoki dori ichyapsanmi? Yoki yo'qmi? Doktor so'raydi. Doktor, sen dori ichyapsanmi yo'qmi so'raydi degan ma'noda. Take any medicine. Take a medicine. Yoki take a painkiller before bedtime. Take a painkiller before bedtime. Ya'ni aytyapti, uxlash vaqtidan oldin og'riq qoldiruvchi dori qabul qil yoki og'riq qoldiruvchi dori ich. Painkiller o'sha og'riq qoldiruvchi dori. Navbatdagisi take'ni olib bormoq ma'nosida ham ishlatiladi. Ya'ni agar inglizcha bring so'zini bilsangiz, xuddi mana shunga o'xshash ma'noda keladi. Misol uchun Did you take him to the school? Did you take him to the school? Ya'ni bu yerda aytyapti, sen uni maktabga olib bordingmi? Did you take him to the school? Yoki I can take you home if you want. I can take you home if you want. Ya'ni seni uyga olib borishim mumkin yoki uyga olib borib qo'yishim mumkin agar xohlasang. Take you home. Navbatdagisi take'ni har xil otlar bilan birgalikda ishlatiladi. Ba'zi bir otlar bilan keladi. Shunda o'sha otni bajarish ma'nosida keladi. Ya'ni noun. Noun inglizchada noun ot bo'ladi. O'zbekcha tarjima qilganda, ya'ni qandaydir ot bilan birgalikda kelganda, ana shu otni fe'lga aylantirib yuboradi ma'nosini. Misol uchun, misol ko'rsa oson bo'ladi tushunish baribir. Would you like to take a look? Would you like to take a look? Aytyapti bu yerda. Qarab ko'rasizmi? Qarab ko'rishni xohlaysizmi? Take a look. Look degani o'sha qarash. Endi take a look qaramoq, qarab ko'rmoq fe'lga aylantirib yuboryapti ma'nosini. Take a look. Yoki yana bir misol. He's taking a shower. He's taking a shower. Bu yerda shower o'sha dush qabul qilish ot bo'lib kelyapti. Endi taking a shower, take a shower bu mana shu showerni otga aylantirib, fe'lga aylantirib yuboryapti. Ya'ni dush qabul qilmoq. He's taking a shower. Yoki she took a deep breath and went on. She took a deep breath and went on. U chuqur nafas oldi va davom etdi. Took bu take fe'lini o'tgan zamon shakli, ya'ni noto'g'ri fe'l hisoblanadi take. Demak, take a deep breath bu chuqur nafas olmoq. A deep breath chuqur nafas bo'lsa, take qo'shilganda bunga endi ana shu harakatni, chuqur nafas olishni bajarish bo'lib kelyapti. Take a deep breath. Yoki please take a seat. Marhamat o'tiring. Please take a seat. Take a seat. Seat o'sha o'rindiq bo'lsa, o'rindiq. Bu yerda endi ana shu o'rindiq o'tirish joyi bo'lsa, o'sha o'tirish joyi bilan nimadir qilish ma'nosida kelyapti. Take a seat oddiy qilib aytganda o'sha joyni, o'tiradigan joyni olmoq. Yoki o'tirmoq, sit down bilan bir xil bo'ladi. Take a seat, sit down
so'zi bilan ma'nosi bir xil. Xo'p, yoki take olmoq, ya'ni qanaqa ma'noda olmoq? Remove degan so'zni bilsangiz, inglizda mana shunga o'xshaydi. Take off yoki from bilan birgalikda keladi. Ya'ni ko'pincha orasida so'z bo'ladi. Misolga qaraylik, tushunish yaxshiroq. Take your feet off the table. Take your feet off the table. Demak, bu yerda aytibdi, oyog'ingni ol deyapti. Nimadan? Off the table. Stoldan. Stoldan oyog'ingni ol. Remove. Olib tashla oyog'ingni. Biror nima, biror joyda turgan bo'lsa, o'sha joydan olib tashlash, olib yuborish, olib qo'yish degan ma'noda. Yoki someone has taken a pen from my desk. Someone has taken a pen from my desk. Demak, bu yerda aytibdi, kimdir meni stolimdan ruchka olibdi yoki oldi. Navbatdagisi take, yana olmoq ma'nosida, ya'ni qanaqa ma'noda olmoq. Biror nimaga energiya, pul, vaqtni ketishi, vaqtni sarflanishi ham take bilan birga ishlatiladi. Misol uchun how long is this going to take? How long is this going to take? Demak, bu qancha oladi? Bunga qancha vaqt ketadi? How long deganda qancha vaqt ketishini nazarda tutyapti. Bunga qancha ketadi? Bu qancha vaqt oladi? Yoki it takes a lot of energy to do this. It takes a lot of energy to do this. Demak, buni qilish uchun ko'pgina energiya ketadi. Buni qilish uchun juda ham ko'p energiya ketadi yoki buni qilish juda ham ko'p energiya oladi. Yoki repairing this takes a lot of money. Repairing this takes a lot of money. Buni tuzatish yoki buni ta'mirlash ko'p pul oladi yoki buni ta'mirlashga ko'p pul ketadi degan ma'noda. Navbatdagisi take qabul qilmoq, ya'ni accept ga o'xshash ma'noda ham keladi. Misol uchun will you take the job? Will you take the job? Ya'ni kimdir sizga ish taklif qilyapti, endi o'sha taklifni siz qabul qilasizmi yoki yo'qmi degan ma'noda so'rayapti. Will you take the job? Ishni qabul qilasizmi, ishni olasizmi? Yoki if you take my advice, you shouldn't go there. If you take my advice, you shouldn't go there. Bu yerda aytyapti, agar meni maslahatimni olsangiz, ya'ni meni maslahatimni qabul qilsangiz, u yerga bormasangiz yaxshi bo'ladi, bormasligingiz kerak degan ma'noda. Navbatdagisi qandaydir transport vositasidan foydalanishni ham yoki biror joyga qandaydir transport vositasida borish ham take bilan birga ishlatiladi. Misol uchun let's take a cab. Let's take a cab. Cab taksi degani. Xo'p. Keling taksida boramiz yoki keling taksi olamiz yoki taksi ushlaymiz u yerga degan ma'noda kelyapti. Ya'ni o'sha biror joyga ketyapsiz, ana shu joyga taksida boramiz deb taklif qilyapsiz. I usually take a bus to school. I usually take a bus to school. Men odatda avtobusda boraman maktabga deyapti. Men maktabga odatda avtobusda boraman. Take a bus. Xo'p. Keyingisi qandaydir xo'p, fanni kollejda, maktabda yoki universitetda o'qish yoki birorta darsni olish ham take bilan ishlatiladi. Misol uchun are you taking French next year? Are you taking French next year? Kelasi yil fransuz tili, ya'ni darsini olyapsanmi yoki olasanmi, olmoqchimisan degan ma'noda. Are you taking French next year? Navbatdagisi we are taking mathematics together. We are taking mathematics together. Demak, biz birgalikda matematika fanini o'qiyapmiz degan ma'noda kelyapti. Biz birgalikda matematika darsini olyapmiz yoki xo'p, keyingisi imtihon yoki test topshirishda ham take-ni ishlatsangiz bo'ladi. Misol uchun students are required to take this exam. Students are required to take this exam. Demak, talabalar
talabalardan mana shu imtihonni olish talab qilinadi, deyapti. Demak, mana shu imtihonni olish, mana shu imtihonni topshirish talabalardan talab qilinadi. Take this exam. Yoki have you taken the English test? Have you taken the English test? Demak, aytibdi bu yerda, ingliz tili testini topshirdingmi? Xo'p, va so'ngisi chidamoq, biror nimani ko'tarmoq. Ya'ni sizni qanaqadir holatga, yomon vaziyatga sizni reaksiyangizda ham take'ni ishlatsangiz bo'ladi. Misol uchun I can't take this anymore. I can't take this anymore. Ya'ni buni boshqa ko'tara olmayman, bunga boshqa chida olmayman degan ma'noda. Ya'ni qanaqadir yomon narsa sodir bo'laveribdi qayta-qayta, sizga u yoqmayapti. Mana shunda siz I can't take this anymore. Ya'ni bo'ldi, tamom. Buni men boshqa ko'tara olmayman. Bunga boshqa chida olmayman deb ishlasangiz bo'ladi. Yoki yana bir misol. She found his criticisms hard to take. She found his criticisms hard to take. Ya'ni u uni tanqidlarini qabul qilishni, nima deydi, ko'tarishni juda ham qiyin deb bildi. Uni tanqidlarini juda ham demak ko'tarish qiyin deb yoki qabul qilish qiyin deb topdi degan ma'noda. Ya'ni ko'tarish juda ham qiyin deb hisobladi desangiz bo'ladi. Xo'p, mana shu oxirgisi edi. Sizga qaysi ma'nolari yangi bo'ldi tekni? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Xo'p, bu darslikdagi materiallarni barchasi Telegram kanalida bo'ladi. Undan tashqari ko'plab foydali ingliz tilini oshirish uchun materiallarni ham ana shu English Club'ni Telegram kanalida topsangiz bo'ladi. Xo'p, bo'lmasam keyingi darslikda ko'rishguncha salomat bo'ling. Yana bir bor yangi yil bilan sizni tabriklab qolaman.